kufunu da işleyenimde, kufunu da ofisant bo işleyenim. Anga chachi bir nechta gaylar sindirgan bo'lganman. Olgan qaytib kelganman, meni so'kishgan, qurib ketgan. Qarasam kaltaga yopgan, dang'illatib solganman. Kuch yetmaganda shunday ushlab turib, bitta siltiganman. O'zbekistonda bilmayman men qanaqa. Lekiga pravani o'qib olganman-da. Kitobi bor menda. Unga borganman. Ertalabda soat 9:40 da o'zim pichoq yeganman. Qulog'im qishib, jag'im osilib qoldi. Meni kesgan odam qamalib ketgan. Prosta menga avvallari qaramagan. Uni bir paytlar otasi endi organlarda ishlagan bo'lsa, unga eskidan kelib turgan bo'lsa, lekin sotadigan odam Alisher Usmonov bo'lgan. Rossiyaga borgandan keyin. Bu hakerlarni hujumi. Yana bir o'yin qilgan yo'q. Yo'q, menga nazar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ahli YouTube, sizlar bilan men Oybek Qosimov va zo'r shogirdlardan bittasi avtomobilni ag'idan yorvora tushunadigan Muhammadjon Uzabzor. Assalomu alaykum. Muhammadjon. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Sizni ham obunachilaringiz mendan o'tib ketdi. Kam bo'lmang, rahmat. Hozirgi kunda nechta obunachi bo'ldi? 630 ming oshiroq. 630 ming oshiroq obunachi inshaalloh. Muhammadjon, endi bir qana narsani uzab zo'r nima tashlaydi? Ha. Boshidan o'zi siz qattasiz, kimsiz, qayerda tug'ilgansiz? Shu haqida aytib bering. O'zim Farg'ona viloyati Buvay tumanida, Yangiqo'rg'onda tug'ilganman. Yangiqo'rg'onda tug'ilib, har xil ishlarda o'zimni sinab ko'rib, katta bo'lib Rossiyaga ishga ketganman. Rossiyada ishlab yurib, blogger bo'lib qaytib kelganman. Blogger bo'lib Rossiyada nima ish qilgansiz? Yetti ham har xil ishlar bo'lgan. Asosan kuxnada power bo'lib ishlaganman. Powerchilik qilganman. Ovqat pishirardi. Ha. Yaponskiy kuxna deymiz, keyin nima italyanskiy kuxna deymiz. Italyanskiyda pitsalar bo'ladi, har xil. Yaponskiyda boyagi sushi. Shunaqa narsalarni tayyorlab, unisini ham, bunisini ham shef powerlikkacha borganman u yerda. Shef powerlikda qilasan deb nima qilishganda ham atkaz berganman-u, shef powerlikdagacha borganman, yaxshi. Universal bo'lganman. Har bitta odam Rossiyaga borganda qandaydir bitta qiyinchilik ishda ishlaydi. Men boshida borib Rossiyada ishlaganda, hali nima deydi, dvorni bo'lib ishlaganman. Podvalda yotardik. Shu podvalda joy. Tualetimiz alimda turbani orada teshik edi. Shu darajada bo'lganda sizda eng qiyinchilik mana endi qayerdan bo'lgan? Yo, meniki unaqangi bo'lmagan, lekin men borgan paytimda qiynalganman. Borgan paytimda ruschani bilmayman. Biladigan so'zim 5 dona, mama, papa, xleb, belli, chorni bo'lgan. Borganman. 10 kun dam olib o'rtog'imda noutbukida kinolar ko'rib, yetta Wi-Fi, internet, men nihoyat Rossiyaga keldim. O'sha paytda Nokia Lumia degan telefon chiqqan edi, sensor. U paytda sensor telefonlarning ichida Nokia Lumia 1040-1050 deganlari bor edi, shapaloqda keladigan. Shunaqalarni endi olaman, xudo xolasa, chunki bu yerda sotadi, bu yerda pul ishlayman o'zimniki deb niyat qilib yurib, keyin 10 kundan keyin ishga chiqqanman. Ishga chiqib turib, birinchi kunda bitta zakaz berishgan, olib borib berganman, kuryer, dostavchik, yetkazib beruvchi o'zbekchasiga. Bitta pizza berishgan, pirog olib borib berganman, tochni vaqtida ertasi kuni bergan, 40 minut kech qolib borganman. Unda ham bilyapman kech qolyapman. Topolmayapman yo'lda. Oxiri taksini to'xtatib turib, zakazni adresini ko'rsatib, olib bor deganman 200 rublga. Olib borgan, berganman 40 minut kech qolib kelding degan. Olgan, qaytib kelganman, meni so'kishgan. Ikkinchi kuni ishdan qaytib, o'sha bitta zakaz bo'lganki, ikkinchi kuni ham. Ishdan qaytib, Atlas kitob olganman. Moskvani, Ves Moskvani ko'chasi, uyi, adresi podezigacha. Olib 3-chi kun ishga chiqqanman. 3-chi kun 2 ta zakazni kartaga qarab shipillat qilib yetkazib borganman. 4-chi kun 3 ta zakaz. 5-chi kun ertalab borib hamma o'tirganda ko'rishib,
assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum deb ko'rishayotganimda soat 9 da ish boshlanadi. 9 dan oldin kelsangiz, ochetga yozilasiz. Kelib ochetga yozib turdim. Hamma korobka olib chiqsin degan soat 9:30 da. Hamma o'sha yerdagilar tushdik. U yerda bir odam sen menga gulayib qarading degan. Men mana men sizdan so'rashyapman, aka, assalomu alaykum. Men sizga kulmayapman. Amizga gulayapman. Tusoning. O'tib ketyapman, tushunyapsizmi? Tipa. Men deyapman, men sizga gulayganim yo'q birinchidan. Ikkinchidan men sizga qaraganim yo'q deyapman. Men yoshman, kichkinaman. Bu yerda 2014-yil, men qancha bo'laman? 23 yosh bo'lamanmi? O'zi kech borganman Rossiyaga. 23 yosh bo'laman, o'zimga yarasha, sastayan ham o'zimga yarasha shug'ullanib yurgan yosh yigit. O'zimdan katta 38 yosh, mendan 14 yosh katta odam. Men undan xabarim yo'q. Podvalga kirib ketsak, tushgandan urib ketgan men. Patrat. Urib ketgan. Qarasam kaltaga yopgan, dang'illatib solganman. Uni sheriklar endi oldingi ishlagan odamlar o'sha yerda tomosha qilib turishdi. Kaltaga yetganimda urushni boshlagandan keyin ajratib qo'yishgan. Ajratib qo'yishgan, ustimga yotib olgan, tagidan asab berganman, turgan sakrab. Endi kuch yetmaganda shunday ushlab turib bitta siltiganman. Gapni ochig'i. Asosiy joyidami? Dod endi o'zingizdan mendan katta, sizdan ham katta-da. Dod deb turgan, ajratishgan. Ajratgandan keyin men bitta bolani chaqirib kelganman, u bola 7 yoshidan shug'ullanib yuradigan, men endi boks bilan har zamonda shug'ullansam, u bolani akasi boksyor. U 7 yoshidan boksyor bo'lib katta bo'lgan bolada. 23 yosh. 23 yosh bo'lsa 15 yildan beri shug'ullanayotgan bolani olib kelganman, chunki u bola bilan biz kollejda birga o'qigan bo'lganmiz. Meni chaqirgan o'rtog'im uyda dam olishda bo'lgan. Unga telefon qilib chaqirganman. U yarim soat kutib turib boraman degan, bu tushgan men bilan. Tushgan, tushib turib haligi nima qilasiz o'zingizdan kichkina bolaga qo'l ko'tarib deb gapirayotganda men orqasidan kelib urganman. Orqasidan kelib urganimda oldimda turibdi-da. Men orqasidan tashlanib uryapman. Yaxshi tegmay qolgan. Yaxshi tegmay qolganda u shunday chap berib, agarda tekkanda jag'iga, nokautida. Tegmagan, chap berganda pichoqlab qo'yganman. O'shanda men yangi borganman. Ertalabda soat 9:40 da o'zim pichoq yeb olganman. Pichoq yeb tonusni bir taraf qon bo'lgan. Pichoq bir kirich pichoqlagandan keyin urushganmiz. Men bilmaganman pichoqlangan. Stol bor edi, stolda aylanib urushib, keyin pichoqni ko'rib, qonni ko'rib, pichoqda bunaqasiga aylanib urushganmiz keyin. Bittaga bitta so'yishaman deb dakansa borganman. O'sha yerda kimdir bilmayman, o'sha odamga agar ko'rtirgan bo'lsa rahmat, o'sha bola menman. Hozir bir-biringni o'ltirib qo'yasan. Chiqib ket yaxshi sen betdan deb meni ajratgan. Meni o'sha odam ajratgan, o'sha odam olib qo'ygan deyman. Yi meni ajrat, shunaqa degan gap bo'lganda menga. Menga shu yonimda o'shirqa gap bo'lgan. Haligi men chaqirib kelgan o'rtog'im bo'lib aksiyor. Tomoshabin bo'lgan. Tomosha qilib turgan, yo ajratmagan. Yoki boshqa qilmagan. Prosta tomosha qilib turganda. Undan keyin nima bo'lgan? Bayinsaga borishgan? Bayinsaga yo'q, men ertadan chiqib aptekaga kirganman. Uni bint bilan paxta ber deganman, spirt bilan paxta ber deganman. Yo'q degan. Tikish kerak degan. Hali endi tushuntiryapti, mana aytayapman-ku, tushuntiryapti. Ruscha bilmayman. Aptekaga kirganman-da, bunday qilib turib spirt deganman, paxta bint deganman. Spirt bint deganimda uni tikish kerak degan. Poliklinikani ko'rsatgan. Уже ishxonadan chiqib etga borguncha 5 minut o'tgan bo'lsa, aptekaga kirganimcha, aptekadan chiqib poliklinikaga kirganimgacha 10 minut, yana 5 minut o'tgan bo'lsa, 10 minutdan keyin bitta oyog'im ishlamay qolgan. Bir tarafim. Polni sanchiq turib, bosib yurib, umuman oyoq ishlamay qolgan. Poliklinikada уже poliklinika olib chiqib meni yonboshlatib qo'yib, hech narsa qilmaydi, yaxshi bo'lib ketadi deb haligilar yozib turgan paytda skori chaqirishgan, skori kelgan. Skori kelgan, men yaxshi o'zlaringiz qarab ko'rasizlar. Endi qaytmoqchi bo'lgan paytida o'sha ertalab o'sha 10 bo'lgan yo'g'di, 10 lar atrofida men ko'nglim aynib ertalabda yegan ovqatimmi, yemagan ovqatimmi hammasi tushgan. Ko'ngli aynib tashaganmanda o'zimni bo'pshim ketib qolganman. Chunki ertalab men daje yaxshi zaftirgan qilmagan bo'lganman. Adashmasam
smetana bilan bir to'g'ram non yeb zavtrak qilib ishxonaga ketdim. Shu bilan meni bayansaga olib kirib ketishib, 6-7 soat operatsiya qilishib, shu bilan men umuman yurolmaydigan bo'lganman. Endi Rossiyada borish birinchi kunlari yurolmayman. Endi tasavvur 10 kun, 15 kundan keyin sizni turg'izib qo'yishadi. Mana shu yerdan hozir 6-7 qadamda tualet. Endi u 7 kundan keyin, men bayansadan chiqqandan keyin, uyga ruxsat bergandan keyin uyga borganman. Men turg'izib qo'yishadi. Sekin tualetga yetib boraman. Kiraman. Sekin qaytib kelaman, meni shunday ushlab yotqizib qo'yishadi. Yomon bo'lib ketgansiz. Ushnaqangi holatimda 10 kun yotganman, adashmasam. 10 kun yotgan. 10 kundan keyin uje sekin o'tirishni boshlaganman. O'zim o'tirib, oyog'ini yig'ib, sekin yonboshlab, bunday qilib turishni boshlaganman. 45-46 kuni men ishga chiqqanman. Yana qanaqa ishga chiqqansiz? Povarlikka. Sразу kuxnaning ichiga. Bu o'sha joydami boshqa joyda? Yo'q, yo'q, u joyda emas, u boshqa joyda. A, meni ishga olgan joy bor-ku. Qarang, Tuban. O'zbekistonda bilmayman men qanaqa. Lekin Moskvada men bitta pasportim, bitta registratsiyam bo'lgan xolos. Hech kimim bo'lmagan. Odam zot bo'lmagan. Men yotibman. Meni olib ketishgandan keyin o'zimga kelganman, skorida olib borib, meni operatsiyaga tayyorlaguncha kardiogramma, rentgen hamma yo'q qilyapti, yotibman. Ichim atrofim to'la o'ris. Ming xayol kelyaptiki, yo hozir o'rgan olib ketaman. Yo uxlab qayta uyg'onmayman. Yana nima deb qo'yaman? A, bu yer Moskva, yo bu yer Rossiya, yo unaqa emasdir deb qo'yaman. Chinasi, ammo hech kimim yo'q. Hech kimim yo'q. Yo'q, uyg'onganman. Polnosti operatsiya. Qarang, polnosti operatsiya. Meni 6 soat ochib yopishgan. Ichaklarimda, короче, ikkita ichak kesilgan bo'lgan. Ichaklarimni polnosti ochib yopishgan, tikishgan, hamma yoqdan shilanglar, qorin umuman ushlamaydi. 48 soat yemaganman, suv ham ichmaganman 48 soat. 48 soat suv ichganman. 78 soatdan keyin yeyishga ruxsat bo'lgan ovqatga. 3 kundan keyin, operatsiyadan keyin. Va 3 kun davolanish bepul. O'zbekistonda bormi? O'zbekistondagi unaqamizni to'g'risini aytaman, bilmayman. Men ham bilmayman. Gapni ochig'i. Yo'q, bilmayman, qo'yildi, bunaqa holatga tushmayman qo'yildi. Ha. Keyin o'shanda meni ishga olgan ishxona bor-ku. Vrachlar aytishganda, seni 3 kun davolanishing va operatsiyang bepul. Seni hayotingni saqlab qoldik, sen yashaysan. Lekin qorningdagi iplarni olib, seni to'laqonlik yurishgacha olib borishimiz uchun yana 3 kun yotishing kerak degan. O'shanda 3 kunga 9,5 rubl ishxonam to'lab bergan. Meni yangi ishga olgan. Ishxonada shu voqea bo'lgan. Meni kesgan odam qamalib ketgan. U qamalib ketgan. U 3-chi kesishchi bo'lgan meni. Mendan oldin 2ta bo'lgan bo'lgan. O'shuncha qarashdan yoqmay kelgan. Xo'p. Shunaqa qiyinchilik. Shu internetda bloger bo'lish g'oyasi qayerdan kelgan? Internetda bloger bo'lish g'oyasi xullas men Voronejda bo'lganman. Voronejda levi berik, pravi berik degan joylari bor. İkita bitta nimani, bitta yog'i, bitta buyog'i. Biz buyog'ida turar edik. O'sha yerda men o'zi qanday desam bo'ladi. Yoshligimdan bitta narsani qilaman deb oxirigacha qilib, o'sha narsada muvaffaqiyatga erishar edim. Misol keltirsak, Toshkentda Rossiyaga ketishdan oldin Toshkentda kuxnada ishlaganimda, kuxnada ofitsiant bo'lib ishlaganman. Ofitsiantligimda ham boshqa ofitsiantlarning orasidan men ajralib turardim. Misol uchun kollejda ham shunaqa bo'lgan. Toshkentda ofitsiant bo'lib ishlagan. Ha, Toshkentda ofitsiant bo'lib ishlaganman. O'shanda ofitsiantlarning ichida men ajralib turardim. Misol uchun abet paytida juda ko'p odam abet qilishga kirar edi bizda. Bitta qatorda 5 ta, keyingisida 4 ta, keyingisida 5 ta bo'lib tursa, narigi devor tagidagi bitta qator borki, bitta qator zakazni olib ketardim. Bitta zakaz olganda. Bitta zakaz olganda 5 ta stoldan zakazni olib, zakazlarni berib, non choyni olib kelib berib, borib salatini olib kelib berib, borib ovqatini olib kelib berib,
Oyligim 30 ming, 25 ming chiqardi. O'sha paytlari. Chivi 50 ming, 40 ming, bo'lmadi deganda 20 ming, 15 ming chivi chiqardi. Oyligim qancha bo'lsa, shuncha chivi qilardim. Nimaga? Siz o'zingiz misol. Abet paytda, abet qilishingiz kerak, tez o'sha kirishingiz kerak, lekin to'layotdi ofitsiant qaramayapti. Rozimisiz chivi berishga? Itim bo'lib aytgan ovqatingizni aytgandaqa qilib tez olib ko'ryapti. Yorvarardım. Yani Toshkentda uzabzor bo'lguncha idishda ofitsiant bo'lib ishlagan. Aha. Uni o'sha yerda ishxonani yorib, Rossiyaga borib, aytamanki, birinchi kunda o'zi bitta zakazni olib berganman. A 5-chi kuni ertalabda pichoq yeganman. 5-chi kuni ishlab, abitdan keyin patentga topshirgani bormoqchi edim. O'sha chunki patentga 6,5 ming rubl pul yig'ilib bo'lganda. Tasavvur qilyapsizmi? Xuddi o'shanday men o'sha Voronejdaligimda ham blogerlikni ko'rganman. Blogerlik qilaman deganmanda, bloger bo'lishim uchun nima hali kerak degan savollar u paytda Sasha Spielberg ko'rganman, Marianani ko'rganman, ayniqsa Ivan Gayda Abajayev. U qanasiyomga qilaman, nimalarim bor? Haligilar narsalarni sotib olishni boshlaganman. Videokamera, mikrofon, sizda Zoom H6 bor. Turibdimi? Bor, turibdi. Zoom H5 olganman. Menda ham bor. Videos turibdi-ku hali ham. Annaklassida men ularni obzorlarini qilganman, turibdi-ku. Annaklassiga kirib ko'rdim-da, istoriyamda turibdi pastda. Ularni olganman, chiroqlarni olganman, syomka qilishni boshlaganman, programma haqida. Xullas, men blogerlikni boshlagan paytimda mana bu bir nechta endi nomini sanamay qo'yaylik. Bir nechta blogerlar уже mingta, 1,5 ming obunachisi bor edi. Mingta, 1,5 ming obunachisi bor edi-da, menda nol edi. Ularda 250 ming, 300 ming bo'lganda meniki o'sishni boshlagan. Qanday? Men qachonki YouTube'dan pulni olganimdan keyin. YouTube'dan men pulni oldim, birinchi qo'limga. Ha, значит, pul ishlasa bo'lar ekan. Ya'ni YouTube'da imkoniyati bor. Значит, demak, nima qilish kerak? Gazini bosish kerak. Mana hozir shunaqa. Mana oldimga kelganingizda esimda bor. O'shunda 12 mingmi, 11 ming ta obunachingiz bor edi. 14 ming yoki 14 ming, 15 ming, 12 ming ta o'sha atrofida. O'shunda mana oldimga kelib turib, Oybek aka, O'zbekistonda nima biznes qilsa bo'ladi? Nima ish qilishni ko'rmayapman deganda, shunda aytdingiz. Bloger, uzabzor blogerman deganingizda keyin ko'rishganman. Nechta obunachingiz bor deganda, 13 ming ta. Keyin o'shunda sizga bir o'shunda Anjon mashina bozorini syomka qilib qaytgandik. Bo'ldi, syomka qilib yuraver, yana sizga nima o'zi? Nima kerak bor deganman. Esimda bo'lsa. O'shanda men nimadan Rossiyadan kelib, mana boshlagan edim. O'sha nima desam bo'ladi, haqiqatdan qilinmagan ish bo'lgan. Haqiqatdan realni qilish kerak bo'lgan ish bo'lgan. Hozir u yig'i chiqib ketdi. Hozir men mashina bozorga chiqmayapman. Bilasizmi hozir nima qilaman? Mashinaga chiqib, mashina bozoriga chiqayotgan bir 10tasi bor-ku. 10tasining videosini ko'rib chiqaman. Skachat qilib olaman. Ko'rib chiqamanda ichidan bitta tanlayman. Chunki 10alasi 10tadan ko'rsatganda 100ta bo'ladimi? 15tadan ko'rsatganda 150ta bo'ladimi? 150likdan ichidan bir 20ta o'zimga yoqadigan haqiqatdan egasi, chunki muomalasi, ovozi bor-ku. Haqiqatdan egasidan haligi odamlar uchun tanlab olamanda 15 tasini eng keraklarini telefon nomerlar, ma'lumotlarni shunday obunachilarga beraman deyapti. Mashina bozorga chiqib o'tirmayman. Nimaga? Mashina rasmichi, obzorchi. Videosi, menda videolar serob. Ha, videolari ham. Ha? Xohlasam, bari men shogirdlarim hammasi birortasi menga jaloba tashab yoki menga videomdan foydalaning deyam, foydalanmang deyalmaydi. Nimaga? Hammasi men ustozdan olaman. Chunki sipochka bo'lib mendan tarqaganda bular. Mana o'sha uzabzordim, o'sha 630 ming obunachi, inshaalloh xudo xolasa 1 millionta ham qilamiz. Xudo xolasa. Inshaalloh. Yo'lligi qana qiyinchiliklar bo'lgan? Qanday? Misol uchun birinchi qiyinchilik juda hammaga mashhur bo'lib ketgan rasa paytda gay xodim bilan nimas janjallangan xodim bilan. O'sha paytda o'zi aslida nima bo'lardi? To'g'risini aytayman. Gapni ochiq. U paytdachi men
unga chachi bir nechta gaylar sindirgan bo'lganman. Bir nechta. Bitta ikkita emas. Men o'sha 100 mingdan oshganimdan keyin sekin maglilik boshlangan bo'lgan. Kibr yonishni boshlagan. Tippa shunaqa desa ham bo'ladi. Ha desa men blogerman. Men hozir unaqa emasman. Men hozir umuman unaqa emasman. Ya o'zi bergan kitoblarim ancha ta'sir qildi. Yo, demoqchimanki, undan oldin misol uchun nagli yo'lni buzib boryapman, stressnidan boryapman, to'syapti. Nagli tashayapman lekinga. Qo'yib boryapti. Qizilni o'ting deyapti, lekin qizilni o'tmaganman. Menga tashashgan unda. Ikkitasi bitta o'p tashaganda qizildan o'tmadim deb turib, men nagli bosganman ularni ham. Misol uchun. Undan tashqari shitta sentrda bo'lgan. Nagli burilganman, mumkin emasga burilganman, taqiqqa burilganman. Razvorotga. Sentrda 3ta razvorot bor, taxling, 2ta razvorot bor, taxling. Bozorda oldi. Etni olishib ketganman. 6ta, 5tasi, 6tasi men bilan olishib ketganman. Lekin etni ham yutib chiqqanman. A, Jizzaxdan o'qimayman. Qanday? Menga yozmasa bo'ldi deydi o'sha paytda. Yozdirmayman derdim-da, polibomni. A, u bo'lsa yozib qo'ygan bo'lgan. Yozib qo'ygandan keyin kuchayib ketgan. A men nimaman? Men blogerman. I 1. Avtoblogerman. 2. Men pravani o'qib olganman-da. Kitobi bor menda. Kitobini o'qiganman. Davlat xodimi avtotransport vositasiga chetdan boshqa odamlar mumkin emas. Uning ichida uni sherigi fuqaro o'tirganini syomka qilganman men. Men telefonni olib, meni yozdi, xo'p. Xo'p, men aybim bor ekan. Xo'p, men tez kelibman. Yozdi, xo'p. Polibomi men aybdor. Lekin uni ham aybini men ochib qo'yishga nima qilganman-da, tashlaganman, tushunyapsizmi? Men uni aybini ochib ham qo'yganman o'sha. O'shundan keyin men telefonimda olib qo'ygandan keyin og'i kashasi chiqqan. Gupura qasir bo'lgan, tinchlik bo'lgan, keyin og'i og'i ko'paytirib yuborgan. Cho'ntaklar yirtib, pogonlar yulib. Hozirgi paytda munosabatingiz qanaqa? Kim bilan? Dan xodimlari bilan. Hozir men vashcha unaqa emasman. Yaqinda chiziqni bosdim. Burilishim kerak. Qarmashqaga tushib ketishim kerak. Most ustidami? Most ustida chiziq bo'ladi, bilasiz. Shunday o'tdim. Ikkita gay turibdi mashinasi bilan. Tost oldi. Tushdim, telefon qo'limda. Orqada yozuv bor mashinada, bilasiz. Tushdim, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Nimaga to'sganimni bildingiz-a? Nima xizmat dedim. Sen şunu afamiyle kılarsın. Bu benim olan afamiyle kılıyorlar. Ne iş kılarsın dedi. Blogger ben. Kanaka blogger siz. Hiç sizi tanımaz eken ben. Hafta blogger ben. Bana yazdım dedim. Bana videonun hazır dedim. Traktör parkı yapardım dedim. Traktör parkını siyomka kıldım. O zaman montaj kıldım. Yükle yap ben dedim. Benim olan yazdım. Ben faronu kayıt kötü yap ben dedim. Kufi vardı. Yani uje munosabatingiz holat solamiz o'zgargandan keyin tan xodimlarga sizga munosabat o'zgargan. Shunaqa desak ham bo'ladi. Men hozir endi to'g'ri o'sha boya aytganingizdek siz bergan kitoblar juda ko'p foyda qiladi. Ba'zi meni chalkashtirib ham qo'yadi. Kecha kuni yana bitta qaytarib eshitdim. Avilonni, Bagasami bagachilik Babiloni. Eshitaman endi mashinada ko'p yuraman, bilasiz-ku, mashinada ko'p yurib eshitib yuraman-da. Nima desam bo'ladi? Ular bu ishni xohlab qilyaptim. Majburligidan qilyaptimi? Cho'ntagiga olib ketyaptim ular bu ishni, o'sha pulni. Men kimga beryapman pul? Nima uchun beryapman pul? Men haqiqatan ham o'sha aybni qildimmi? Qildimmi men? Tan olaman. O'sha paytda agarda Jizzax endi u paytda 100 ming obunachidan oshgan, 120 mingta edi anig'i. O'sha gay voqeasidan keyin 127 mingtaga chiqqan, reski 7 mingta qo'shilgan xolos, lekin hayp bo'lmagan u. Realni bo'lgan. Etda biz anchagini yeb qo'yganmiz. Qanday? Biz juda ko'p bilimsizligimiz orqasidan. Aslida unaqa vaziyatda umuman boshqa ish qilish kerak. Umuman boshqacha nima qilish kerak-da? Yo, seriozni. Agarda shu gaplaringiz esda qolganiga agarda unaqangi urush, janjal kuch bilan agarda tugaydigan bo'lsa, kuch bilan tugaydigan bo'lsa, misol uchun, siz urda gay xodimi. Siz etni hech qachon etni tark etmasligingiz kerak, birinchidan.
İkinciden ilohim urmasın. İlohim ama urushmayın. Ha, urushmayın. Lekin urushsangiz ham eti tark etishingiz kerak emas. Naborot siz uni urgan bo'lib chiqasiz siz itoga. U sizga yozadi. Nimaga? Chunki u ishga kirishga qancha sarflagan. Qayta o'qigan, kimlar orqali kirgan, nima uchun kirgan? Oilasi uchun kirgan, u ham bola-chaqasi uchun kirgan. Eng oxirgisi hozir. Menda shunaqa nima? Shu menga yarashadi. Shu avtoritetimga yarashadi. Menga kimga teng kelyapman men? 1. Nech pulga tenglashyapman men? 2. O'zimda avtoritetimda 1 kvadrat bo'lsa 245 ming so'm, 5 kvadrat bo'lsa 1 million so'm. 1 million so'm uchun men shunaqangi bir teshovli odammanmi deyman-da aka? Do'stlar, mana shu joyni sizlarga bir to'g'risini aytsam, bu ish bo'lgandan keyin Muhammadjon ertasi kuni oldim kelgan. Urmaganman-u, shu urganga yaqinroq qilib aytganman. O'sha paytda nima sababga sizlarga sizlar ko'rayotgan Muhammadjon uzabzor bu 180 gradusga o'zgarib ketgan. To'g'risini aytsam, shu paytgacha bir 5-6 kitobni Muhammadjon kitob o'qimaydi, lekin avtomobilni doimiy ravishda uchun audio kitob eshitishga majburlayman. Hozir ham bitta yana bitta audio kitob bor, buni ham tashlab beraman. Buni ham ko'rishni o'shni boshlaydi, Sinkovidi. Nimasi bo'yicha? Nima demoqchiman? O'sha paytdagi vaziyatda sizlardan bitta narsani tushunib olinglar. Muhammadjon so'kgan gapim bo'lsa 270 ming so'mlik shtraf bo'lgan. O'zi bir kunda $50 100 dollargacha pul topadigan odam 270 ming so'mlik shtraf uchun olishib, menimcha ancha pul ham sarf qildi, vaqt ham sarf qildi. Dars. Ancha katta dars ham oldi, juda o'ziga ham, ota-onasiga ham ancha nima qiyinchilik ko'rdi, lekin Xudoga shukr hozir ancha o'zgargan. Men xursandman, to'g'risi xabarjon. Ne aka, вообще boshqacha hozir. Rostdan. Xo'p, mana ko'pchilik bizning shogirdlarimiz, mana siz ham urush shogirdlaringiz juda ham ko'p, menda ham shogirdlar ko'p. Ko'pchilik bir-bir birlashib ham yurib harakat qilishyapti, o'sha komanda bilan harakat qilishyapti. Yosh blogerlarga nima tavsiya qila olasiz? Endi boshlamoqchi bo'layotgan, biznes boshlamoqchi bo'layotganlar. Gapni ochiq aytayim. Hozir blogerlik, mashina bozor, umuman любой sohadachi gonka paydo bo'lib qoldi. Kalamushlar poygasini bilasiz-a? Sizdan o'rganganmiz-u bizami. Lekin kalamushlar poygasida ishtirok etmaslik kerak. Misol, любой sohada. Nimaga? Chunki kuniga bitta videomi, to'rtta videomi, men shunaqangi kanallarni ko'ryapman. Bir oyda bitta video chiqaradi aka. Bir oyda bitta video chiqaradi. Realni. Lekin hali 50 milliondan kam prosmotr bo'lmaydi. Haftada bitta video chiqaradi. Bir haftaning ichida 5 million, bir oyning ichida 150 million prosmotr bo'ladi. O'zingiz TikTokda aytgan ona Nastya. Meni bolaman o'shani ko'radi. Vlad Nikita, o'shalarni ko'radi. O'sha siz uni analitikasini o'rganib chiqqaningizda ham men ham o'rganib chiqdim. Qulog'im qishib, jag'im osilib qoldi. Topayotgan daromadimni eshitdim. Ha. Topayotgan daromadini ko'rib, bitta kanalni ko'rib, men qulog'im ko'p. Xotinim bo'lish mumkin emas, bo'lish mumkin emas. Men ishonmayman deyordi xotinim. Ko'pchilik o'rinishlaringa shu gapirsa, ichali ishonmashgan deb bo'ldi. Mana misol uchun siz o'zingiz analiz qilib, bitta Nastya vlog kanali bir oyda necha pul daromad qilar ekan? So'mda milliarddan oshiq biz so'm. Dollarda gapiring, qiziqroq bo'ladi. Bitta bizda Qozog'iston, Qirg'iziston boshqalarida 1 million dollar indamay. 1 million dollar indamay. Bitta kanalda. Bitta kanalda. 75 million podpischisi bor kanali bor-ku, eng kattasi, eng birinchi boshlagan. Men uni o'rganib ham chiqdim-da. Eng birinchi videosi ayasi telefonda syomka qilibdi, yangi yil archasi turibdi, targ'ov sentrida oldida, Moskvada. Moskva emas, qaysi bir viloyatda, prosta o'sha Rossiyada. Rossiyada demoqchi, Moskvada bormi? Prosta. Ikkinchi videosini qarang. Oq stol ustiga o'yinchoqlarni qo'yibdi, tili chiqmagan hali. Hali tili chiqmagan. U birinchi kanal o'g'li, ana shu birinchi kanal. Hozir nima qilyapti? Prosta ishchilarga beradi, tayyor videoni shunda perevod qilib, xitoychasi bor, indiyski, hindchasi bor, inglizchasi bor, o'zlari arabchasi bor. 12 ta kanal bor. 12 ta kanal bor. Xotinim ham,
Men bolam ko'rgan, endi bolangiz ko'rgandan keyin aka siz ham ko'rasiz. Bolangiz sizga bitta gapda menga o'zingiz bilmaysiz, tushingizga kirmagan, hali ko'rmagansiz. Menga magazinchini siz yetalab olib kirib turib, mana narsani olib berasan desa, misol Kinder. Misol siz hammamiz biladigan. O'sha Kinderni siz shu paytgacha bilmagansiz, lekin bolangiz shuni olib berasan desa, o'sha narsani olib, ko'rib, ha bu Kinder ekan, bu ichida shokolad bor ekan, bu ichida o'yinchoq bor ekan, sizga ham sotadi. Bolangiz bo'yi sotish masalasida. Bolangiz orqasidan siz ham taniysiz shu narsani. Tushunasizmi? Xuddi shunaqa. Bolam ko'rayotgan Nastya kanalda Vlad Nikitani men ham ko'rib, ular minayotgan mashina, ular televizoringiz bo'lgandan keyin majbur ko'rasiz-da, haligini qaramda, endi nima ko'ryapti? Nima qo'yyapti bu? Iye. Misolda. Men ko'pchilik obunachilarga qizim kanali 500 dollardan 1.5 ming dollarga daromad qilyapsam, ko'pchilik tushunmadi. Bo'lmagan gap. Buni bo'lishi mumkin emas deshdi. To'g'risini aytsam, o'zbek auditoriyasidan ko'ra hozir biz qizim kanali biz professional hali olib borganmiz, endi hozir komandaga yetmad. Lekin xudoga shukr, konkurentda menga, tipo, mening o'g'limning kanali bor. Beshta zo'r konkurent, sizniki o'g'il balki qizda. Endi ikkita sizkalik. Sizki kuchliroqda. Nastya kuchli. Nastya kuchli ekan. O'g'latnik ketida Nastya kuchli. Qiz bolalar ko'proq ko'rar ekan, qiz bolalarni ko'proq ko'rishar ekan. Qiz bola injig'an bo'ladi. Qiz bola injig'an bo'ladi. Xo'p, nima maslahat berasiz? Go'mka uyushtirmasin. Bir martalik hayot o'lib ketamiz aka. Men tushundim. Ming chiranib, misol uchun vitiy zona komforta deymiz. Shu narsani tushundim-da. To'g'ri. Komfortdan chiqishimiz kerak. No. Nimani evaziga? Nima uchun? Qayergacha? Nima sababdan? Savol. Vitiy zona komforta, ya'ni o'zingizni o'zingiz qiynash. Ha, yo'q, men ertalab soat 4 da turaman, yo'q, men 3 da turaman, yo'q, men 5 da turaman. Turaring, gap yo'q. Sog'lig'ingiz shunga ko'taradimi? Qancha umringiz qoldi? Ertadan keyin kim bo'lmoqchisiz? Nima bo'lmoqchisiz? Qayerga bormoqchisiz? Zarilmi shuning uchun? Men shu narsani ham deb o'ylab qolib turib, 7 gacha uxlab, me'yorida uxlab, ko'zimni qiynamasdan, sog'lig'imni qiynamasdan, organizmimni ancha kitoblar hozir qildi. Undan ko'ra 20 ga 80. 20% ishni qilasiz, 80% o'zi bo'ladi. 80% ishni qilasiz. O'sha vitiy zona komforta 80% ishni qilasiz, 20% rezultat beradi. Undan ko'ra bir haftada bitta video chiqarib, bir oyda 4 ta video chiqarsam, 4 ta video ham 1 milliondan 4 million prosmotr bo'lsa. Qaytishdagi ishlash kerak. Gonkaga emas. Va yetib ortdi oxiri. Rasa qiyili yetib yetib ortdi. Endi aka, qozonga gapirsa qorasiz. Rasa shu narsani rasa harakat qilib gapirishga gapirdim-u. Sekin-sekin aka. Lekin haliga qilgan, bitta gapni gapirgandan keyin 5-6 oyda sekin tushunishni boshlayapsiz. Sekin-sekin. Hozir ko'proq tvorchestvoga harakat qilyapman. Tvorchestvo, to'g'ri, avtomashina bozor, uzabzor. Topyapmiz, harakat qilyapmiz, chiqaryapmiz, videolar, ma'lumotlar bor, baza bor, misol uchun bilim bor, o'shanga yarasha o'qish bor, intilish bor, miyada qiziqish bor. Lekin yana bitta narsa, san'at. O'lmaydigan narsa san'at. Mashina bozor o'lib qolyapti. Xo'p, mayli o'z o'ladi ham-da. O'ladi ham-da aka. O'ladigan narsa bor, o'lmaydigan narsa bor. To'g'risi ham. Shuni narsa qilaylik, o'lmaydigan narsa qilaylik. Misol uchun ana Sheral Jurayev aytgan gulbadan ashillas. O'ladimi? O'lmaydi. 2100-yilda ham gulbadanni kastas turgan bo'ladi kimlardadir. Eshitadi, odamlar eshitadi, yana bir hit bo'ladi. Karvon ko'rdim. Xuddi shunday o'lmaydigan nimadir qilish kerak. YouTube ga ham o'lmaydigan nimadir qilish kerak bo'lyapti-da hozir. O'lmaydigan kontent. Ha? Shu faqat o'lmaydigan nimadir qilish kerak. Shuning uchun hozir men ko'proq o'qiyapman. Faqat yana bitta endi bu biznesga oid, sizga oid, siz bilan o'zimiz gaplashamiz. O'shanday vibratsiya gaplashib o'tiribman men hozir. Yo, gapiraman bu auditoriya uchun emas. Auditoriya to'g'ri, auditoriya eshityapti, lekin vibratsiya
pastda yana o'tiramiz. Shunaqa yana просто yozib olyapsiz, xolos, internet chiqarib olyapsiz. Nima? Yana bitta narsani tushundim. O'lmaydigan narsani qilib hamki pul topmoqchimiz. Yashamoqchimiz. Ertaga ham yashaymiz. Misol uchun biz tug'ilganimizdagi quyosh hozir charaqlab turibdi-yu. Tug'ilganimizda ham shunaqa charaqlagan. Bizning bolalarimiz tug'ilganda ham charaqlagan. Biz o'ylatganimizda ham shunaqa charaqlaydi-da. Demoqchimanki, pulni orqasidan quvib o'zingiz qiynagandan ko'ra siz shunaqangi bir professional bo'lingki, shunaqangi bir bilimni egasi bo'lingki, pul kelib tursin. Passivni dahod. Yo'q. Passivni dahod deb biron bir ishlab chiqarish, biron bir narsadan kelib turadigan dahod emas. Aka, eshitgansiz. Bilim bu pul. Siz shunday bilimni obladat qilingki, egasi bo'lingki, pul kelib tursin. Shunaqa bilim bo'lsinki, pul keltiradigan bo'lsin. Buning uchun tvorchilik bilan shug'ullanish kerak. Men bitta rassomni ko'rdim, faqat rasm chizadi. Ilhomlanishni qanaqa uni bilasiz? Ilhomlanishi buzilayotgan uylar. Yig'ilayotgan uylar buzilayotgan. Yo'q. Broshenli uylar. Misol uchun tashlab ketilgan uylar, sinosga tushgan uylar, sinos bo'layotgan uylar. Boradi, ko'radi, shunaqangi surat chizadi. Ana shu hayotni buzilishini u uyda rasm chizmaydi. Shunaqangi bir narsa chizadiki, haligi rasmni ichidagi ma'noni o'qish degan narsalar sekin-sekin tushunarkanmizda endi. Sekin-sekin tushunarkanmiz. Avvallari men bunaqa narsalarni tushunmasdim. Endi tushunyapman-da. Haligini qarab turib, hayotni qanchalik darajada buzilayotganligini aks etar ekan-da. Misol uchun gapni ochig'i, misol uchun xohlaymizmi, xohlamaymizmi, YouTube'da ham o'ziga yarasha bir yomkist bir bazasi bor. Ya'ni xarti bor, vinti bor, xotirasi bor. U to'ladi. Misol uchun paqirni oladigan bo'lsak, paqra ma'lum bir miqdorda 5 litr, 10 litr suv oladi, bo'ldi, og'iz sig'maydi. Yoniga yangi paqir olish kerak. U ham paqirlar to'lib bo'lgandan keyin to'ladi. YouTube ham to'ladi. Lekin o'sha to'ldirayotgan paqirimizni nima bilan to'ldirayotganimizga bog'liq. Prosta tak syomka qilib turib yuklab qo'yasiz. Misol uchun. Lekin prosta tak oddiy narsa bilan to'ldirib tashlaysiz-da, u narsa ko'rilmaydi. U narsa bo'lmaydi. Sizda shunday bilim bo'lsinki, shunday bilim bo'lsinki haliga o'sha ana shu bilimni egasi shunday bitta narsa qilasiz, dunyo ko'radi. Misol uchun Despacito 7 milliard prosmotr. Hozir numerada ana shu. Undan o'tgani yo'q hali. Bitta siz shunday bilimni egasi bo'lsinki, Despacito ga o'xshagan narsa yarating. O'xshagan i bitta Despacito bilan qatib qo'ymang. Yana chiqaring. Misol keltiraman, DJ Snake. Eshitganmisiz? Eshitganman. Muzikant DJ Snake. Juda ko'p ashlari milliarddan oshgan. Juda ko'p. Eng topovisi Lazer bilan birga aytgani, Lazerni o'zini kanaliga yuklagani 4 milliarddan oshiq. 4 milliarddan o'zini kanalida. Buni kanalida ham 1 milliard atrofida. Demoqchimanki, Snake'ni bilim bo'lsin. Menda. Qolganlarda ham sekin-sekin bo'laversin, ha, amin. Avval menga bersin. Muhammadjon, endi mana uzabzorda kanalda keyinchalik planlari, o'zingizning hayotiy planlaringiz qanaqa? Uzabzor kanalim turadi, davom etadi, ishlaydi. Faqatgina boyagi poyga deb aytdim-ku, boyagi gonka bo'lib boryapti blogerlar orasida. Bir kunda 4 video chiqarish, 3 video chiqarish, 1 video chiqarish. Ana shunaqangi gonkaga ishtirok etishni xohlamaganimdan video kam chiqyapti.
lekin sekin asta sekin asta shunaqa yangi качественный контент, shunaqa yangi kerakli video roliklar taqdim qilishim kerakki, sochin haftada bitta chiqsin, lekin o'shani 1 million 2 million odam ko'rsin. Sochin ana shu ko'rayotgan insonlarning auditoriyasi ko'p bo'lsin, katta bo'lsin. Ya'ni men taqdim etmoqchi bo'lgan o'sha ma'lumotlarni hamma qidirayotgan ma'lumot bo'lishi kerak. Shuning uchun videolar soni kam bo'lishi mumkin, lekin kachtovi yuqori bo'ladi. Bundan tashqari o'zimni san'at sohasida ham, misol uchun mana sizga bitta savol. YouTube'da men biron bir natijaga erisha oldimmi? 630 ming obunachi. Ha. Biron bir narsani eplay oldimmi YouTube'da? Abzorlarni zo'r qilasiz. Kalla bor. Gapirish bor, intilish bor, fikr bor. Videodagi ma'lumotlar bor. Qisman bo'lsa ham. Ina markalarga kamroq. Ina markalar endi bizda haligacha ko'paygan-ku, nima qildi xolasi? Ularning abzorini chiqaryapsiz, sekin-sekin. Ha. Boya boshida aytgan edim, men ofitsiant bo'lganimda uzr ishlaganman. Demak, blogerlikda ham, avtobloglikda ham men yaxshi ishlay oldimmi? İşleye olayapman. Kostigmasın. Demek ki kaysa da bu neticeye giriş olayapman. Demek bundan taşkarı ben uzun da niyetimdeki sanat neticede, sanat yönelişteyim. Şuna kanka zor neticeye giriş olayapman. Yani geleceği de uzar zor koşuşu böyle. Yok. Cahuna kanka. Ona kanka mas. Yok. Lekin bitten arsa da bir maddelik hayatta, bir maddelik ömürde dünya gezip dünyo tanidigan odam bo'lib kerak bo'lsa, yaqinda men eshitdim. Boyagi bir nimada siz ham tanishsiz, gaplashgansiz. Ko'p gaplashib turasizlar. Misol uchun qaysidir bitta davlat prezidentini so'rasangiz, tanimasligi mumkin. Lekin Tyson desangiz, dunyo taniydi. Mike Tyson tanisizmi? Ha? Ko'pchilik mana siz ham bilasiz. Habibni bilasizmi? Kim u? Boksyor. Boksyor, Boy Best Pravil, MMA, xullas, Conor McGregor. Manaman deganlardan tanilaydi. Dunyo bo'yicha. Misol uchun Snake boya aytganman. Snake'ni ham juda ko'pchilik tanimaydigan odamlar Snake deb yozsa bo'ldi. Eng birinchida, eng topda, eng yuqorida hamma narsa. Keyin boya aytganimdek, pulni orqasidan quvish emas. Shunaqangi bilimni men olishim kerakki, umrimni oxirigacha ana shu bilimni orqasida menga kelib turish kerak. Jumladan boya aytdim, gonkaga qatnashish kerak emas, kuniga 4 ta video chiqarishim. Tushunyapsizmi? Kuniga 4 ta video chiqarib 24 soat YouTube'da ishlab pul topishim mumkin, to'g'ri. Lekin u videolar bir kundan keyin, bir haftadan keyin, bir oydan keyin, bir yildan keyin ko'rilmaydi. Lekin u videolar chiqarish darajasi juda ham oddiy. Juda ham prostoy. Shunda chiqardi bo'ldi. Lekin shunday bilimni egasi bo'lib turib, shunaqangi bitta narsa qilishim kerak. Ko'rasiz-ku, 100 million prosmotr, 50 million prosmotr. Ana shuni harakatini qilishim kerak. E undan tashqari men dunyo bo'yicha tanilishim kerak. Tanishni xohlaymanmi? Haqiqatan ham, chunki men YouTube ga kirganimda tanilaman deb kirganman. Bitta voqea aytib beraman. Yani uzoq bir odam, uzoq emas, endi bir odam. Yo'lda ketayotdim. Mashinada Sergelida nimadan mostdan tushib ketyapsam, mashinamni orqamdan ko'ribdi. Men undan abgunob o'tganman. Unda ko'rdi-da, ich shuvlandi. Menga yaqin bordi. Unda qarasam o'sha odam. O adamı ben tanıyman, o adam ben tanıydı. Lekin alakamız yok. De karab, iyi dedim. Açık yine işte. Selamun aleyküm. Aleyküm. Kandes. Çekkege aldı dedi. Aleyküm aleyküm. Çekkege aldım. Çüştü. Görüştük. Oturayım maşına geldim. Kanser var. Çünkü kanser diyor ben ki daim. Aynaylar yapar. Oturduk. Kanser diyor. Oturup biz. Uzab zor degan yozuvni ko'rib ichim shuvullab ketdi deyapti. Sразу shoshib nomerga qaradim. Nomerga qarasam 40 ekan deyapti.
shoshib yetib oldim deyapti. Lekin men ana shuni shug'ullatish uchun harakat qilyapman. O'sha odam. Agar ko'rib turgan bo'lsa, o'sha odam biladi. Men spokoyni. Kelish nima deydi? Hayajonlanmasdan. Qarasam hayajonlanyapman. Bilib turibman. Hozir shuna qilib qo'yganki, sizga men hozir gapirayotgan gapimni quloqim eshitadi, analiz qilib obrotka qiladi-da, keyin gap qanaqa bo'lishi kerakligicha hisoblab berib beradigan qo'yganda, ana shu darsliklar orqasidan, ish kitoblaringiz orqasidan shuna qilib qo'ygan, o'zimni o'zim eshitadigan qo'yganman. Qarasam gapim harflari chalishyapti. Til nima desa bo'ladi? Men sizga aytmoqchi edim degan so'zni men sizga aytmoqchi edim bo'lib haligi nima bo'lyapti? To'xtadim, bitta bo'ldi. Ikkinchisi ham bo'lib turadi. Hayajonlanyapsan. Bu odamni oldadim-da, sizni ana shunday orqaga tashladim. Sizni ham bitta tashladim-da. Ana shu harakatni orasida nafas oldim-da. Yengil miyani shunday tinchlantirib turib. Farzandli bo'lganingiz-a? Ha, shunaqa. Mana shu savolni berganimda o'sha javobni olgunimcha men o'sha spokoyniy bo'ldim. Spokoyni turib ana shu insonni oldida men shunaqangi mana shunaqangi turish uchun harakat qilganman. Chunki paytda siz zabzor bo'lib ko'targan paytda u odamni obunachisi 100 mingdan oshiqdi. Yo'q, odam bloger emas. Yo, demoqchimanki u odam bloger emas u. Yo, bloger emas. Просто menga avvallari qaramagan. Avvallari menga qaramagan odamni ichini shuvullatdim men, tushunyapsizmi? Endi tushunyapsizmi? A men nimani xohlayman? Men dunyo bo'yicha shunaqangi tanilayin, shunaqangi katta inson bo'layin. Alisher Usmonov tanishsizmi? Milliarder. Undan men o'tsam nima bo'ladi? Multimilliarder bo'lasiz. Xudo xolasi. Inshaalloh. Shunga harakat. Shunga dunyo bo'yicha kuchayishim uchun Alisher Usmonov qanday bilimlarga ega bo'lgan? Kerak bo'lsa ana shu bilimlarni olishim kerak. Platni olamiz. Sotib olyapti qaysidir kompaniyadan qaysidir aksiyani. Olamiz. Nedvijimiz sotib olyapti. Olamiz. Hammasiga. Endi bunday narsada uni bir paytlar otasi endi organlarda ishlagan bo'lsa, unga eskidan kelib turgan bo'lsa, lekin haqiqiy Alisher Usmonovga keltirgan foyda salafandi. Oddiy misol uchun magazinga kirsangiz, buxonka oldingiz, tasavvur, buxonka oldingiz, bir dona. O'sha buxonkani bitta salafand uzib, sol beradi. Ana shu salafandni o'ylab topgani unga omad keltirgan. 86-chimi, 87-chi yilda o'shani patentini olib, o'shani ruxsatini olib, ana shu salafandni ishlab chiqarib, prezvostiga qo'yib, sotadigan odam Alisher Usmonov bo'lgan. Rossiyaga borgandan keyin. Undan keyin Mail.ru, Odnoklassnik, Facebook'da 2% aksiyasi sotib olgan, Arsenal sotib olgan, yaxta sotib olgan, samolyot sotib olgan. Undan keyin hammas. Ungacha u ham izlangan. Endi mana shu yerda. A menchi men ham qanaqadir salafan yoki nimadir bunda qanday bir narsa ishlab chiqarishmi? O'ylab topishmi? Yo'q. U odamda o'zingiz ham aytasiz, o'tirib o'ylash qiyin. Eng qiyin ish o'ylash. Bizda ko'p odam o'ylashni xohlamaydi. Kursga qo'shilsa ham o'ylanadi. Qo'shilishda o'ylanish kerak emas. Qo'shilib qiladigan ishlarni o'ylanish kerak. Zo'r, biroq Toshkentda nima qilyapsiz? Toshkentdan xullas Toshkentga men o'ylovdim ko'chib borsam ko'proq video qilaman, ko'proq avtosalonlar, ko'proq mashinalar, ko'proq hamma yoq. Keyin men oilam bilan borgan edim. Aqda ham, baqda ham bir xil. Men o'qishga kirganman-ku hozir. Qaysi o'qishga? Xususiy o'qituvchi sotib olganman. Endi sotib olganman desam noto'g'ri bo'ladi-yu. Xususiy o'qituvchi topganman. Faqat meni o'qitadi. Bu narsani individual deb qo'yamizmi? Individual. Ana shu o'qituvchi bilan onlayn, u Navoiyda, men bu yerda.
Toshkentda ham shuni ko'proq o'qib, ko'proq tezroq shu nimaga san'atni nonini yeyish kerak edi hozir maksimal darajada. Endi xudo xohlasa yashadim, qaradim, baribir nima bo'lmayapti. To'g'risi 300 dollar kvartira, 150 dollar makler, 50 dollar internet, 500 dollar ketyaptimi? 500 dollar ketdi uje. Ketdi, bo'ldi. Qo'lingizdan chiqqan narsa qaytib kirmaydi. U narsaga men allaqachon tan berib bo'lganman. Telefonda shunday kiras, 1200 dollarga iPhone sotib olasiz. Shunda qaytar sotaman desangiz, korrupsiyasi ochildi-ya. 700 dollar desa, qo'lingizdan chiqqan pul qaytmagani shu. To'g'rimi? Qo'shilasizmi shu fikrimga? Lubuy narsa. Demoqchimanki, to'xtatdim. Qanday o'qiyapman? Online o'qiyapman. Nima qilyapman? Kam syomka qilyapman. Kim bilan yashayapman? Bolalarim bilan yashayapman. Lekin men baribir bolalarim bilan vaqt o'tkazishni xohlayman. Dünyada en gerekli narsa bu oila. Birinci orunda lübü bet bu oila. Ne oila mı lütfu zaman? Kettim mi var oraya uyum geldim. Kinga 300 dolar tölaşım gerek. Okuşum ge tölaşım gerek. Bara bir bitti maşinaya bitti gazda kuyama. 200 milyon gibi kelama. Kaçı kere o suyum kakılama. Kaçı kere ondan görüşe o yaşık kendini. Namurat maşinani qo'ygani parkovka yo'q. Bittasini joyiga qo'ysangiz, ey chiqib ol deydi. Uje bir marta emas, bir necha marta bo'ldi. Men tezroq o'qishim kerak, tezroq musiqani yozib, tayyorlab, bitirib, YouTube, Play Music, iPhone Music, Apple Music, Yandex Music, hammasiga tezroq joylab, pul ishlashni boshlash kerak. San'atkor bo'lmoqchi, san'atkor qaysi yo'nalishda işte, qo'shiqchimi yo muzikant. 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 Dutorchi yo, dutorchi. Ya. Gitarach. Shunday qilib Toshkentdan qaytib keldim-da. Toshkentdan qaytib kelib, shu yerda o'sha onlayn o'qishim, oilam bilan yashashim, o'zimni uyim. Tinch. Men ko'p o'sha boya aytgandek bilimni qanchalik tez olsam, shunchalik tez bilim menga foyda keltiradi, uy keltiradi, joy keltiradi, non keltiradi, go'sh keltiradi, mashina keltiradi, nedvijimiz deysizmi, biznes deysizmi, investitsiya deysizmi. Eng asosiysi bilim ekan. 2 yildan beri, 3 yildan beri shu ishni boshlagan ekan. Qozog'istondan kelgan bir hafta bo'ldi. Ko'rdim. Haftadan keyin yana bir ishim bitmagan, Qirg'iziston uchidan endi. Sizga bitta savol. Shuncha bilimni o'qishni olyapsiz. Amalichi? Amali bo'lyapti. Nima deding? Ko'p odam menga gapirishyapti, "Oy, 5-chi bilimni olyapsan. Amal qilyapsan." Menda asosiy men o'sha siz aytganingiz mana siz mashina minishni yoki velosiped minishni qancha vaqt bo'ldi velosiped minganingizga? Qancha bo'ldi? 2 yil, 3 yil bo'ldim. Yo, ko'p undan ham. 5 yil. 10 yil ham deng. 10 yil bo'ldi velosiped minganingizga. Ha. Hozir velosipedni minsam yiqilib tushasizmi yoki yana minib ketaverasizmi? Minaman. Ya'ni xuddi kecha o'rganganingizdek minib ketaverasiz. To'g'rimi? Velosipedni minishda siz 15 yil avval o'rganib olgansiz. Shunday. Lekin 10 yildan keyin ham shuni ishlataverasiz shu bilimda. Xo'p. Xuddi shunday, hozir musiqani o'rganyapsiz, musiqa chalishni o'rganib olasiz, 15 yildan keyin ham musiqa chala olasiz qo'lingizga. Shunday. Bilim ham xuddi shunaqa narsa. O'rganganingizdan keyin xohlagan paytingizda qo'llashingiz mumkin. Umringizni oxirigacha qo'llash imkoniyatingiz bo'ladi. Ha. Mana misol uchun blogerlikni o'rgandingiz, yurdingiz, kamera syomka qilishni o'rganib oldingiz. Hozir navoda nimadir yo'q bo'lib ketsa, o'qib ketsa, sizga bloger bo'lib qilib yana 100 ming obunachi qilish menimcha sizga muammo emas kerak. Siz prosta qadamlarni bilasiz, nima ish qilishni sizga borib o'ylamaysiz ham, sizni o'ylamasa yana sira qilishni. Kanalim yopilib ketgan shuna bo'ldi. Ha. Yopildi, ertasi kuni 30 ming obunachi yangi kanalda. Siraz. Mana shu yana qiziq. Kanalni yopilish sababi nima? Kanalni yopilish sababi bu hakerlarning hujumi. Yani o'yiz qilganingiz yo'q uni. Yo, menga nazar. Men naboro daxotimdan tushdi, prosmotrim tushdi, meni kanalimda aktivligi pasayib ketdi. Meni kanalim yopilganini evaziga meni yo'nalishimdagi boshqa kanallar rivojlandi.
Yo'q, menga hech qanaqasi. Men kino ko'rib o'tirganman, bank kanalim yo'qolib qolgan. Agarda imonni qanday yo'qolganini kerak bo'lsa, screenshoti ham, telefon nomeri ham, u odamni nimasi ham bor, Rossiyadan bo'lgan bu narsa. Wi-Fi router bor-ku. Wi-Fi router'ni sotib olganman. Sotib olib, uydagi Wi-Fi router bor, uyingizda Wi-Fi router bor. U Wi-Fi router'dan bitta kabelni olib chiqib, narigi Wi-Fi router'ga tarqatsangiz, narigi Wi-Fi router ham tarqatadi. Bir xil ishlaydi. Kompyuterga ham tarqatadi. Kerak bo'lsa. Ishlaveradi. Bu Wi-Fi router'ingizda ham, bu Wi-Fi router'ingizda ham o'ziniga yarasha nastroykasi bor. Misol uchun, Wi-Fi router'da ko'rinish nomi bor, unga ulanish nomi bor, keyin Wi-Fi router'da o'zining nastroykasiga kirish parollari bor, ikkita. Jami 4 ta. Jami 4 ta. Mana Wi-Fi router standart bo'lgan. Bozorda sotib olingan, 150 ming so'mga. 20 metr kabel bilan bir-biriga ulangan ofisimga. Bundan kompyuterga ulangan tepada. Wi-Fi router'da o'zini nastroykasiga kirish uchun IP adresini terasiz. IP adres juda ko'pchilikda bir xil. Qanday? Bitta territoriyaga bitta IP adres beriladi-da. Prosta o'sha IP adresni siz uyingizdagi, misol uchun men usta bo'lsam, uyingizga borib Wi-Fi router'ni nastroyka qilib bersangiz, boradigan bo'lsam, bitta IP adres teraman, lekin sizning Wi-Fi router'ingizga kiraman. Sizdan chiqdimda menikiga keldim, o'sha IP adres teraman, meni Wi-Fi router'imga kiraman. Tushunyapsiz endi? Wi-Fi router'ga kirish uchun ikkita parol, bitta o'sha login parol bor. Admin deb yoziladi. O'zi asli standart bo'yicha. Admin tepada ko'rinib turadi, parol admin bo'ladi. Ikkovini tersangiz, router ichiga kirasiz. Meniki nima bo'lgan? Standart bo'lgan, o'zgarmagan bo'lgan. Meni IP adresimni chetdan turib tergan. Chunki o'zini kompyuteriga O'zbekistonda IP adresini VPN programma bor-ku. O'shani o'rnatib, kompyuterda IP adresi O'zbekiston ko'rsatilgan, Farg'ona ko'rsatilgan. Meni IP adresim tergan. Tergandan keyin admin qilsa Wi-Fi imga kirgan. Wi-Fi imga ichiga kirib o'tirib, Wi-Fi'dan kompyuterimga kirgan. Kompyuterimga kirib turib, 56 ta parol ichidan bitta parol o'g'irlangan. Bitta. Imonni meni kanalimni parolini o'g'irlagan. O'g'irlagan, keyin YouTube'ga tergan o'zi. O'zi terganda YouTube o'ylagan, o'x degan. Uyda o'tirib, o'zining kompyuteridan boshqa tilda login parol terib kiryapti degan. Hech qanaqa narsa so'ramagan. Menda hamma etap, hamma narsa yoqilgan. Shuncha yashab, shuncha yurib, 24 soat YouTube'da o'tirib, bu nastroykasini qilishga aql yetmaydimi degan savol bo'ladi. Menda hamma narsa qilingan bo'lgan. Любой, har qanaqasiga. Zapasnoy savol, zapasnoy ali eng birinchi o'qituvching, eng birinchi pitonsang, qaysi maktabda o'qigansan, nomi nima deyiladi maktabingda, tushunyapsizmi? Savollar hammasi yoqilgan bo'lgan. 10 talik zapasnoy rezervni kodlar olingan bo'lgan. Tirs kanalni nomi o'zgartirganda tirs etib sotgan. Sotgan, u odam hammasini yoppasiga yopgan, rasmlarni o'zgartirgan, jonli efirni bitta yoqqan, o'ziga paydalis chaqtirib setiga tashlagan. Setiga tashlagandan keyin 60 ming ta odam tomosha qilgan. 60 ming ta odam tomosha qilgan. 1 soati 35 minutda o'tgan, 1 soati 10 minut bo'lganda men uje ko'rishni boshlagandim. 70 minutda uje men 70-chi minut ketyapti jonli efirda. Men xabar topgan edim. 1:35 da uzilgan, ungacha men videolarda, yozuvlarda, jalbalarda uje boshlaganman. Boshlaganmiz? Yo'q, Xudoga shukr. Isbotlab qanday nima bo'lganigacha ko'rsatgan, vizlom bo'lganigacha ularga biz ma'lumot qilib tashlaganmiz, siz bilan tashlaganmiz birga. Knopkalarda, pasportlarda, adreslarda, litsolarda tashlaganmiz, to'g'rimi? O'shanday ana shu narsalarni tashlab, ular ko'rib chiqib, haqiqatan vizlom bo'lganligini tasdiqlab, ekspertlari, keyin vastanovleniyaga o'tib, vastanovleniyadan menga o'zimga bitta alohida silka chiqarib bergan. U silka keyin qayta ishlamagan, boshqalarga bersam ishlamadi. O'sha silkani bosdim. Vastanovleniyaga login parol so'radi. Shunday yangi so'radi, shunday prosta. Shunday tersam ichida hech narsa yo'q. Yo'la dedim. Pishdi hamma yo'q dedim. O'chirgan ekan hamma narsani dedim. Dedim kecha soat 1 da bo'ldi bu narsa.
Azon da opam da olgan aeroportga ketyapman Toshkentga. Hali qizil mashinada katta taksiyada. Shuni aeroportga borib kutyapman. Shunda qachon bitta kirsam, Tvorskiyda video paydo bo'lib qopti. Videolar ochdi boshladim keyin. Ochib. O'sha yerda o'zida 150 tadan bitta video ochganman. Uyga kelgandan keyin qolgan 900 ta video ochganman. Ya, o'tirib turib har birtasini ochib chiqamiz. Tur ha, o'sha yerda turganimda bittaga kirib, ha, bittadan bittaga kirib, bittadan bittaga kirib. Kompyuterda bitta qiz bo'lardi. Mashinada men aeroportda edim. Aeroport mashinada. Uyga kelgandan keyin kompyuterda 50 talik qilib, bitta hali stranitsa qilib, 1-2 minutda ochib berasan-da. Shunaqa qilgan. Ha, shunaqa qaytarganmiz. Sarilmas, men 10 kun, roppa-rosa 11-12 kunda tiklangan. Bu degani 12 kunda doход, просмотр, аудитория sizni ko'radigan odamlar ketib qoladi. Ketgan rostdan. Rostdan ketgan, birovlar ketib borgan. Menda ko'rsatadi-ku. Sizni kontentingizni juda ko'pchilik mana-mana kontentlar ko'ryapti, dedi. Meni kontentimda meni zritellarim mana-mana kontentlar ko'ryapti deb aytibdi menga. Ularni ko'rib, keyin nima qilasiz? Gong yana mana shunaqa joy, mana shu narsalarni ko'rib, bilib, tushunib turib, yo'q, gongkada ishtirok etmayman men. Men ko'proq bilim. Zo'r intervyu bo'ldi, Muhammadjon. Rahmat, ustoz, o'zi xitob qildi. Like bosib, kommentariy yozib, fikrlaringizni kommentariyga yozib, kanalga obuna bo'linglar, ustozimni o'rniga yetib qo'y. Shu narsani so'ramaylik. Nima qading? So'rasangiz ham bosmaydi-da. Yo, ashaddiy muxlislar bor, ular so'ramasizdan o'zlari bosmaydi. Ha. Ular chempionlar, burgut bilan chempionni nimasini? Burgut bilan o'rdak odamning farqi bor. Burgut odam o'zi biladi, o'zi bosadi, o'zi qiladi, o'zi kommentariy, o'zi qatnashishga qiladi. Menda ham ko'p shunaqalar. Ha. Haligi nimada o'tirsin, burgut odam o'zi bilib chapga choladi. Endi oddiyroq bunday odamlar. So'rasangiz ham qilmaydi. So'rasangiz ham bosib kelmaydi, o'tdi pul ketib qolayotgandek. Ularda ham tushunsa bo'ladi, chunki ularda ham bunday bitta qo'lni ko'rayotgan paytingizda ikkinchi qo'lni ko'tarib, deb burib olib kelib, deb bosish kerak-da. Gohida bu narsa ham odamlarga qiyinchilik qilishi mumkin. To'g'ri kelmay ham qoladi-da. Ha, gohida to'g'ri kelmay qolib, boshqa videoda bosib ketish mumkin. Shuning uchun ular qiynaladigan ular iloji bo'lsa, bosib qo'lni ko'tarmay ham qo'yish mumkin. Yaxshi ko'rib turishganingizga o'zi rahmat, shunchalik bizda. Voylarga shukr. Do'stlar, panjonlar sog' bo'lsin. Sizlar bilan men Oybek Qosimov bo'ldim, shogirdim Muhammadjon Uzabzor kanalining admini. Rahmat. Yana qiziqarli savollaring bo'lsa, nimalaring bo'lsa, yozinglar, kommentariy, men yana qilaman. Muhammadjon bilan kamida bir oy, ikki oyda bir ko'rishib turamiz. Orada chipchi vazifa yuturaman, yo'l-yo'lini ko'rsatib turaman, to'g'risi. Mana Xudoga shukr, ancha natijaga erishdik, harakat qilyapmiz. Komandamizni bittalardan Muhammadjon. Sizlar bilan men Oybek Qosimov edim. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. O'zichi yosh obunachilar shogirdlaringizdan sizdan ham oldin knopkani men olganmanmi? Kim olgan? Birinchisi